Vaz abonacıyla 2020 hemen haklısın İsuzu. 2014 akeler. Çengen iş kozlar ya, hoş bal oldu. 2020, hürmet abonacılar. Sinci motorlu yani. İsuzu sonra gelirler ki bana tayyar zavatskoy metalisi. Hürmet abonacılar, tayyar. Maşine. Hamma kemçilerin koyuyken, balonu geçelmeştirip koyulgen. Qo'shimcha radiatori gacha bor. Isuzu sonra gelirlerimiz 2017 yılı işlep çıkarılgen. Zavatskoy metan. Barchaga assalomu alaykum aziz obunachilar. Albatta. Farg'ona mashina bozoridan Isuzu so'ragan akalarimizga Isuzulardan sumka qildik. Undan tashqari mana bunga o'xshagan man 15 tonlari, 5 tonlari hammasidan bor akalar. Videoni oxirigacha ko'rib, bir donda like bosib qo'ysalaring, xudo xolasa zo'r videolar bo'ladi. Yangi kanalda ochdim akalar. Bemalol o'tib, obuna olib qo'ysalaring bo'ladi. Ya'ni jonli efir orqali kanalimizning nomini aytib o'tib ketaman. Hammaga omad tilayman, sog' bo'linglar. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida o'z do'konlarga ega bo'lgan Sof savdo internet magazini 8 yildan beri o'z klientlariga xizmat ko'rsatib kelmoqda. Endilikda biz kirib kelayotgan Ramazon oyi munosabati bilan barcha tovarlarimizga skidkalarimizni e'lon qilamiz. Bizning do'konimizda joynamoz, tasbih, Qur'on kitob, do'ppi shularni xarid qilishingiz mumkin va roza Ramazon oyida ota-onamizni xursand qiladigan ataydan tayyorlangan podarkalarni xarid qilishingiz mumkin. Qolaversa, sog'ligimiz uchun kerakli bo'lgan alxadayi, qorasedan yog'oz, ozdirish, semirtirish, soch soqol chiqarish, bo'y o'stirish mahsulotlarini chegirmalar orqali xarid qilishingiz mumkin. Eng asosiysi, har bir klientimizga addushi podarkalarimiz bor. Isuzu so'ragan akalarimizga 2017 yılı ishlab chiqarilgan zavodskoy metan bas, metani qo'yilgan. Qizish uchun, mana oldini olish uchun radiatorgacha qo'yib qo'ygan akalar mana. 4 ta 100 talik temir baloni bor aka. Bor. Polilar mana qilingan, chexol. Sumka bo'lgan, osti baloni yangi, 2 ta akkumulyator yangi. Qancha yurgan aka? 450 ming yurgan. 450 ming yurgan. Zavodskoy. Ningan ningan madajlik raskalari bor, ko'rsatuv uradi, ramada yorug'i yo'q. Ramada yorug'i yo'q aka. Arqa pollari laminatli zavodku. Raskalari bor. Zapaska bitta bor ekan. Shilingan. Mashinaning xadovi sistemasi. Yaxshi, ha? Sistemasi. Shidab, hamma yo'q yaxshi. Hozir ashta shu kelishib olib, natarni shunday qilib turib, toshenga kelsa toshenga, Qashqadaryoga kelsa Qashqadaryoga yukini olib ketaveradi. Ketaveradi. Ha, startda mashina. Ha, hech qanaqa rasxod qilmaydi. Hech qanaqa rasxod yo'q. Endi temir avvalosi nima yo'q, lekin biz o'zimiz qo'ldan kelgan, o'zim toshenga qatnaganman mashinada o'zimiz nomimizda. Aha. Hech qanaqa nimasi yo'q. Rasxod yo'q deng. Hamma rasxodlarni qilib qo'ygansan-ku. Bu qancha yuryapti 4 ta metanda? 4 ta metanda 350-400 yuradi. 350-400 km yuradi ekan akalar mana. Bu 120 bittalik, ha? Avlod so'rashyapti, qancha deyapsizlar? 60. Qaysini nar yuradimi? Bu bitta nar ko'rsatgan. Mana akalar. Hammamizni, hammamizni choqlarda mo'lisham bor. Nimalar to'lovi, nimalar hammasi nima yozilganda, hali so'roq kelib qolsa sizlar vaqtda amal qilamiz. Nech pulingda aka bu? Narx qancha endi buni? Narxini 41 mingdan tushib beramiz. 41 ming dollar kami bor. 2017. 17. Qancha qilishdi aka bozorda? Har xil qilishyapti, 30 tepasida qilishyapti. 30 tepasida narx bo'lyapti, lekin beringiz yo'q. Qo'shib sotasiz. Qancha endi, qancha atrofida? 30 tepasida deyapsiz, hozir 30 ga 500 qo'ysa ham chiqaveradi taga. Muncha atrofida desangiz sizga ham osonroq bo'ladi. Shtobi hamma bezovta qilavermaydi. Endi aytmoqchi muncha atrofida deb anaqa qilgan qilmaganimiz sababi 30 tepasida xullas. 30 tepasida bir narsa aytib ketib 20 ming 25 ming puli bo'lsa, qolganini o'sha 6 oyda, 1 yilda oyma-oy berib uzvoraman deganiga bo'lsa ham, mana o'zimiz nomimizda 1 gram kredit yo'q. Xolasa kredit olaversin, xolasa o'zimizdan variant qilib olsin. Ya'ni yarimiga chiqib o'radi. Xolasa 1 yilga variant qo'yib berasiz. Telefon nomeringiz 91-85-03. 91-206 85-03. 85-03 raqam chiqib o'rasizlar. Hurmatli bo'lsa, tayyor mashina. Hamma kamchiliklarni qo'ygan, balonigacha almashtirib qo'yilgan. Qo'shimcha radiatorigacha bor. Bo'ldi. Quvon mashinasi aka. Mashinaga ham kelishaveramiz ustiga? Ha, kelishaveramiz. Yangiroq mashina bo'lsa, Devo bo'lsa, bo'laveradi aka. Mana, hurmatli obunachilar, aloqaga chiqib o'rasizlar. Hamma joyi joyida.
Bo'ldi. 2020, hurmatli obunachilar. CNG motorli, ya'ni Isuzu so'raganlarga mana tayyor zavodskoy metalisi. Xohlovchilar bo'lsa, buni ham ko'rishlar mumkin. Hozir buni ham chiroyli qilib obzorini qilib sizlarga tanishtirib o'tamiz. Qulup ekan, ya? Qulup ekan, mashinaga. Mashina qulup ekan? Yo'q, ochiqmi? Bog'i ochiqmi? Qancha yurgan mashinaga? 357 000 yurgan. Pullik, chiqol. Tam qismlarini ham ko'rishlar mumkin. Magnetofonigacha bor. Metamani bu yoqda ham. Qo'shimcha ham qo'yib qo'ygansizmi ikkita? Ha, u ham dokumentlar. Dokumentlari bor. 500 TL bo'ladimi shunda? Ikkita bo'lsa? Obshi 500 TL bo'ladi. Tinniq ekan. Hala. 450 TL. Firmaniki 4.5 dan oshiq hech qachon yuklanmagan. Ha. Yuk og'irlik ko'rmagan mashina. Bu ya? Ha. Yengil yuk yuklangan. Doim yengil yuk yuklanganda. Chunki taroz borda, tarozdan ortiqcha yukla olmaymiz. Ha, taroz dob tashadi shekilli bunga. O'sha petda. Bizga tegishli bas. Ha. Bizga tegishli bas. Tushunarli. Necha pul so'rayapsiz endi bunaga? 50 aytilyapti. Aga bozor. 2020 50 000 dollar so'rayapsizlar. Kami bor. Ha, endi. Kelishaveramiz, ha? Kelishamiz. Barterga kelishalarimizmi? Hamma yoqqa kelishamiz. Barter. Pul bo'lsa bo'ldi, pulga faqat. Ha, pulga kelishasiz. Variant ham bo'lmaydi. Variant bo'ladimi? Variant. Mana oddiy misol, bu variant 1 yilga qo'yib beraman deb. Bankga qo'yib olsangiz, o'sha sizga Cheriz bank ham bo'laveradi. Cheriz bank. Cheriz bank i naqd pul. Bo'ldi. Telefon nomer? 90lik. 982 83 55 raqam chiqishaveradi. 2020 ekan, tayyor CNG motor ekanlar, zavodskoy metal, ikkita 100 TL qo'shib qo'ygansiz. 300 TL-ku 450 TL bo'lamiz shunda? 75 TL bular, 100 TL emas. Ha, 75 TL mi? O'zan tushunadingizmi? 450 dedingizmi? 150 bo'lsan aka, 2 TL. Bu hayolda 100 TL'dan hisoblash uchun 500 ming debordim-da. Yo'q, 450. Qancha yuradi aka bunda? 450 TL bilanmi? Ba meni yurgansiz. Ko'rgan bo'lishingiz kerak. 450 TL bilan. Ba pulni zaparovka qilasiz buni. Doğru 550-500 euro. Kup euro 500 dana. 500 dan ortiq yuradi ekanlar. Ha, lekin zavodskoy 4da 400 TL'da shu 400 atrofida yuradi. 400-450 atrofida yuradi. Undan ko'p yuradi ekanda bu, ha? 450 shu 500 ga yaqin boradi-da. 500 ga yaqin boradi. Bo'laveradi aka. Balonlar ham zavodskoy o'zini aka. Ha, o'zini balonda turibdi aka. Xo'p. Bozorchi sanki? 2014 ekanlar. Changan ishqozlariga qo'sh balonli 187 ming yurgan deyapti. Uzunligi qancha aka? 30 mi uchun? 3.5mi? 30. Mana. Ulilari, nimalari? Oldiri so'rli. Xo'sh, balonlardan so'raganlarga. Balonlar yangi qo'ydingizmi aka? Balonlar yangi. Nechta metallar aka? 65 TL. 2 ta 65 TL. 2 ta 65 TL. Benzinde yürüyordu aka. Çünkü qoplangan tayyor. Ko'rinishlar. Qancha so'rayapsiz aka buni? 10 ming. 2014 ga 10 ming dollar so'rayapti. Agar qiziq bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Nima rasxodi bor aka?
Hozir bitta rushni ishlamayapti. Qolgan hamma yo'q joyida. Birorta faqat rushni o'yini o'zi ishlamaydi xolos. Qolgan joy hamma ishlaydi. Risolar qo'shtirgansiz. Risolar qo'shtirgan. Zadimoz yaxshi. Zadimozlar hamma. Motor 99 talikmi? 99 talik. Tentga ruxsati bor, tentchi. Bormi? Tenti yo'q. 10 ming dollar kami bor. Qancha qilishdi aka bozor? Bozor so'rayapti-yu, ana bir yopishib nima qilgan. Ha ha ha. Demak, so'rab-so'rab ketilyapti. Qancha puli bor desin bo'pti. 9 million bo'lsa berib yuboramiz. Variant qilib bera olasizmi? Yo'q, variant. Faqat naqd pulgami? Telefon nomeri 91lik. 110 27 47 raqam chiqishaveradi. Kelishtir berasiz. Mashinaga ham bateriya qo'yaverasizmi? Kelish qolsangiz mabodo sizga ma'qul kelib qolsa bir damazimi, shunga o'xshagan mashinalar bo'lsa. Yaxshiroq bo'lsa. Holatiga qarabdi endi. Kelish qo'yaverasiz. Qayerdagi mashinaga? Vadil. Vadilki nechta tonna oladi? Kitobda 2 tonna 100. 2 tonna 100. Ha. Endi 2.5 tonna toza oladi. 2.5 tonna bosgansiz. Mini yurgansiz. Ha, uzunligi 3.30. 3.40 mi? Mana akalar, qiziq bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar, narxini kelishtirib beradi. Tentga ruxsati bor, bitta tent taqib yursangiz bo'ladi. Xohlasangiz motorini chiqarib tashlab, Starex motorini ham qo'yib olsangiz tushadi bunga akalar. Bo'ldi aka, qo'ng'iroq qilishadi. Bu ham sotiladi. 120 bittalik zavodskoy metalli bas bu. Metalni qo'yilgan. Bu ko'rinishlar. Ochildi. Qancha yurgan? Yurgan qancha aka buni? 150. 150? Hali yangi ekan-da bu. 150. Balon zavod chiqdi-ya? Ha. Yangi qo'yganmiz. Ha, yangi qo'ygansiz. Yangi. Qani? Mana ichkarisi. Yo'llari yaxshi tom qo'shimcha qilingan ekan-da tomga. Katalog. Mana to'tta u yog'ida 1 2 3 uchtada 6ta balon bor ekan. So'raymiz nechtalik ekan. Ko'k qilsangiz bo'ladi, bes konditsionerli. Qani? Nech pul endi aka bu? 45. 45 ming dollar. Kami bor. 2020 45 ming dollar deyapti. Kami bor aka akalar. Minarmonlar bo'lsa qo'ng'iroq qilaversa narxini kelishtirib beradi. Variant bormi aka? Yo faqat nahkam. Mashinaga ham ustiga kelishaveramiz. Mashina ustiga ham kelishaveramiz. Telefon nomeringiz? 93lik. 255 43 40. Nechta u metan aka? Obshiy. 6ta bir 6. 100 talikmi? 600 talik bilan shunda qancha yuradi? 700 km bemalol yuraveradi aka mana. Nechga bog'liq? Yuk bog'a. Qayerda ko'z aka bu? Marg'ilon. Marg'iloniki. Hamma rasxoda qilingan. Balon endi rasxod qilmaydi. Temiri balonlar bor. Resor qo'shtirib qo'ygansiz. Bosaveradi yukda. Bo'ldi aka, bozorni bersin. Buni yili necha? Yangi girma. Zavod. Bu senji ekan, bu zavod chiqib metan. Zavod bizda hamma shunaqa. Bu chi bu? Bu boshqa kiyim. Man bu, ha? Xo'p, aziz obunachilar, bu ham senji motor zavodskoy. Metallisi. Hamma yo'q zavodskoy balonlari ham, ha? O'zinikimi bu? Yo'q, qo'ygansizmi? Yo'q, o'ziniki. Mana. Radargacha bor. Kondisioner bormi aka? Kondisioner bor. Kondisioner bor. Narga prosto. Narga prosto. Kondisionerli ekan. Yurgani qancha dedingiz buni? 277. 277 ming yurgan akalar mana.
Lüpskan desenler yani, kendi seneri bor, çiğol. Yani çiğol takı olası buldu. Bolegini hıpı yanarken bana. İki paket pizza yazdım. Yutup yapalım artık. Ekmeğin iyi girme. Oğlum boşan bir yürüt. Zavatsko metallısı. Balonlar ya şekerler. 26-32-26 Maxtaki meşgurdu dedesi. Çıkarsın tınağa gene bunu. Ona çıkarsın şekerler. Ne iş kuba bu? 19 yarım mı? Kubası? Ya 20 mi? 5 tonla dak metalni. Lekin a 4 yarim tonna. Bu dağını ko'rib maqtib turamiz. 4 yarim tonna dak metalni ekan, lekin 10 tonna bosganlarni ham ko'rganmiz. Nech pul bundan narxiga? Bundan narxi. Bu ham shu 50 ming dollar. Kami bor. Lekin kelishtirib beramiz. Mashinaga barta qilib uramiz. Yo'q. Faqat bank yoki naqd. Naqd pul yoki через bank orqali ham kelsa bo'ladi. Telefon nomer 93lik 93lik 982 83 55 raqamiga chiqib o'rasizlar. Azob bo'lasizlar mana. Bemalol qo'ng'iroq qilsangiz bo'ladi. I konditsionerli ekan bu. Buchi bu? Man. 2016. Bu nechta tonnali ekan? Nechta tonnali bu, brat? $15 akalar mana. Bu ham butka akalar. Bu ham propan nima ekan shekillar? Bunaqa yopishtirilgan ekan. GPS metan. Qancha yurgan aka bu? Qancha yurgan? Yurganini aytaoring. 551. 551 Zapaskasi bor mana. Ular hammasi dak metalli. Hamma yo'q, bizda buna. Nechtadan bu metallar aka? Bunaqangi o'yin yo'q, 8 ta. 100 talikdan kattaga o'xshaydi bu? Ha, hammasi 100 talik. 100 talikmi bor? 100 talik ekan, akalar. Men so'raganlarga uzunligi qancha aka buni? Bilasizmi? Uzunligi ne bilmiyorum. 7 metre mi? Hala dinliği eken de kalk. Ha, muz değiligini karayın onun için. Bana ekeler. Ben tahmin ediyorum 7 metre olsa gerek. 15 tonnali man. Tayyor metalları bor. Şikoz ekelerimiz uğraklı uğraslar. Pul topaman diye geldiler bu semana. Şunca maşini. Balon rasput kimisler? Balonlar yakşı eken. Kaç yürüyüşünü bilmeyiz metan da? Ya bilas mı? Kilometre mi? Hı hı. Hoş gün gel. 300 turist? Doğru. Yok, kopra yürüyor. Varıp gelen mi? Turist yürüyken de ha? Turist. Turist elik atrafda. Turist elik atrafda yürüyordu gerçekten. Mansur'a geldik. Nar kan çiğinde ki bu? Bunu mu? Aha. 63 bin. Kime bor? Kan çakılıştı ki? 60 bin ekeler 15 tonlar man. Kızı kalla basa kongra kılır asla. Telefon numarız? 93'lik. 982. 83. 55. Ne iç pulu get oladı eke biz bu? Pulu mu? Hmm. Ya pulunu hesabla durmadı. 100 tarihte hesablaş var olarak de. 2 tur. Ağdem tuttu. 8 de. Bu oldu. 50 binden tolu gende. Şimdi turizm bin buladı eke. Mana aziz obunachilar aloqaga chiqib o'rasizlar, kelishtirib beradi. 15 tonna yana dak metalni. Bunga ham telefon nomer aytdingiz, ha? 90lik. 90lik. 982 8355. Bu ikkinchi nomeringiz. Bo'ldi. Xolasangiz uningizga, xolasangiz bunisiga qo'ng'iroq qilib o'rasizlar, akalar. Orqasida spalnisi bor-a buni? Orqasida spalnisi bor, akalar.
yandırar.